Rossiyadan O'zbekistonning istalgan nuqtasiga pochta va yuk jo'natmalari BTS Express bilan yo'lga qo'yildi. Mustaqillik bayrami munosabati bilan maxsus aksiya. Pochtaning har kilosi uchun 100 rubldan. Shoshiling, aksiya vaqti chegaralangan. Hozirroq ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Albatta. Yashang. Sog' bo'ling. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, yana bitta. Monomidaki? Qani, kim bilan gaplashdim? Nexi 2. Do'stlar, stokara, sideniya chexol, torpeda, magnitofon okalar hamda bu tomondan orqa tomon patolog holati yaxshi. Xullas, ukam deyapti, dokument o'zimning nomida, o'zim haydab yurgan mashina 5 yil o'rnatdim demoqda. Shuncha mana yuvmasin ham to'g'ri olib chiqib o'rgan ekan. Mana past tomon ko'rinishlari, krilarning holati. Va orqa tomon. Alloh qolar emas. Yo, mana. Lekin mana ikki o'ynar ekan. Minar ekan mutlaq olyapti. Bering dar ekan. O'zimiz o'zimiz kesgan emasmiz. Dostlar, faqat naqd oladiganlar o'rtoqlar, variantga ham oladiganlar telefon qilsin ukam, chiroyli qilib beraman deyapti. Mana egasidan dehqondan Nexi 2 turibdi bozorda. Yesichi aloqaga chiqdinglar. Yesichi deydi-yu. Reklama kelganda o'tkazib. Arqalari chok toza mana aka. Ko'rasiz holatini va bu tomondan ham choklari. Aha. Qoning akam, ko'raylik-chi. Orqa basharasini ham bitta ko'rsatib qo'yay. Nomeri 910. Oh, yo mana shu nomerini maqtadingiz-da. Nech pul yozib buni? Qancha edi-ki? 320 000 yurgan o'rtoq. Pul tushlaydimi? 320 000 yurgan. Yesichi, mana sizlarga. Orqani ochmay aytganim? Bo'laveradi. Xo'p, motorlari qanaqa, aka? Chunki ruxsat bermadi reklamaga. Polni kraska bo'lgan deyapti. Ana mashina. Sotilmadimi bu, aka? Yen kelyapsizlar. Hali ham mashinalar kelyapti. Bo'laveramiz ukam deyapti. Bo'laveradi. Bir oltini pastda telefon qilasizmi, qilmasinmi? Oltini pastda bitmaydi, ustida bitadi ekan. Bo'ldi. Ajdaniya qilib beraversiz kerak endi, birar mingini, bir hafta, ikki haftaga. Voy aka. Qalaysiz? Salom alaykum. Qachonsizlar? Polinglarga so'rayman. Bizdan boshqa chaqalamasiz. Rahmat, boringizga shukr. Hech qanaqa bo'lmadi. Qaysinga pul qilyapsizlar? Yilini nechiga nech pul beryapsizlar? 2005. Nech pul sanayapsiz? 56. Voh, zo'r ekan, bermaysizmi 56? Chaqan emas pulmi? Do'stlar, salonlarni mana ko'ringlar. Holatlarini. Kichik salon, patolog. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul xolis qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlarga aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumlik rollari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba Panterali 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzonroq beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videodaman, o'zlar va burcha-murchaga ketib qolyapsizlar. Yo'q, bizning adres shu Toshkent nomi Navoiy ko'chasi. Yashang, brat. Do'stlar, bismillohir rohmanir rohim. Sizlarga mana Anjon mashina bozoridan qaranglar, ey, qaranglar, nimalar bo'lyapti? G'ich-g'ich, voydod, bozor kasod, mashinasimidan kelaverasizlar. Sizlarga oppoqdan Nexia 1 buferi qorasidan "Ke jonim" deyapti, bemalol telefon qilish o'radi deyapti. Livoy vreme. Yili nechchi edi? 99. Kraskasichi? 30% kraskasi bor, 99-yil o'rtoqlar, eng zo'r motor mana shu bo'ladi. Sons Trambler degani bo'ladi, akalar. 1.6 ga ham, gibridga ham javob. Xo'p, kaltagi qanaqa, mana uslitri nima deyapti, akam? Almashganmi? Yo'q, almashgani. Bo'ldi. Motor xadavoy, korobka. Ha, aka, qanaqa? Rasxodlari yo'q mashinani. Motorlar yangi. Motorlar yangi. Musofirlik yurtdoshlarimiz, sizlar uchun Ummat sovg'alar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalarda va boshqa yaqin insonlarda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling. Dokumenti qanaqa, aka? Dokumentlar toza. Nexia 1, linonim, chexol, salon, balon, patolog, parda, stokarni ham
Ko'ryapsizlar holatini. Yashilarimiz ham mana buni qangi va do'stlar ko'rasizlar. Xo'p, aka, orqani ochib berasizmi? Beramiz, aka, ko'rasizlar. Bugun ob-havo xudo xolasa zo'r ekan. Mana shunaqa bo'lib tursa bir 12 qism konkret inshaalloh mana ovoraman sizlarga. Ko'rasizlar. Reklama kelganda o'tkazib. Chokki toza mana aka, ko'rasizlar holatini va bu tomondan ham choklari. Aha. Qani aka, ko'raylikchi. Orqa basharasini ham bitta ko'rsatib qo'yay. Nomeri 910. Oh, yo mana shu nomerini maqtadingiz-da. Nech pul yozib buni? Bo'lish 2.5 mingga berib yuboraman. Bo'lish 2.5 mingga, 2 minggacha. Yo'q, 2.5 mingdan 50 so'm tushmaydi. 5 millionlik buqacham turdi, 2 haftada sotib beraman desa, unaveramiz. Unaveramiz. Bo'ldi, do'stlar. Tikoni puliga Nexia 1 mana sizlarga 2500 naqd ko'kan beraman deyap telefon qilib, yaxshi gaplashsizlar ekanmiz, xudo xolasa eriydi. Buni yili nechida aka? 1298. Kraskasi qanaqa buni? Bor, 30% 40% kraskasi bor. Bu ham do'stlar, so'nstram bilan motor. U sitr almashgan bundaymi? Almashmagan, yechilmagan. U sitr umuman yechilmagan aka. Mana ustalar bo'lsa, bunday ko'raverasizlar aka. Videoda pauza qilib turib, bu tomondan ham motorda rasxodlarchi? Yo'q, yo'q. Hadovoylarichi? Hadovoylarichi go'zal. Korobkalarichi? O'ta. Korobkalari ham o'ta go'zal o'rtoqlar. Motorda rasxodlarimiz yo'q. Mana sizlarga ichki salon, linonim polik, kojani afshipka, stokaning holati, sidinya chexollar, torpeda, patolog. Aha, aha. Yaxshi. Dokumenti ham mashina aka. Yurgan so'ramay qo'yar endi bular. Cheksiz bo'lib ketgan. Mana do'stlar, ko'rasizlar holatini. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Xo'p, balonlarni ham ora-orada ko'rsataylik akalar. Mana Ling Long degandan Green Max 14 akalar. 15 ekan razmer. Gapi yo'q. Bo'zaga Nexia'larga 14 yaxshimi, 15 yaxshimi mana do'stona maslahat. 14 radnoy, birovni patinkasi kerak emas. Ha. Ha. Suvlari bilan sizlar. Suvlari bilan mana moykadan chiqqan balonlar stemer. Aha. Chaklari o'ta butun. Diskan nima qildingiz? Diskasini olib qo'yishgan. Ha, diskan pulini berasiz aka, nazarda. Bo'ldi aka. Narxini qancha deyapsiz buni? 2800 bo'lishi. Gap yo'q aka, mashina gap bo'ldi, o'z mashinaqa gap aytish kerak, ukam bo'lishi mancha. Mana 2500 Nexia 1, 2800 Nexia 1. Ukam telefon qilaveradi, dokumentini o'sha notarisi pul sanashi gaplashaveramiz. Nomerni ayting. 99lik. 794-79-25. Mol qo'yimni sotaman deydiganlarga imkoniyat yaratib berasizmi? Yaratib beramiz. Agar Mahmudjon kanaldaman desangiz, skidkalari bor. To'g'rimi, brat? Albatta. Yashang. Sog' bo'ling. Barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanali sizlarga Rossiyaga komfort o'rtoqlar bemalol yetib borishlar uchun ta'minlaydigan akaxonlarimizni avtomashinalarini taklif qiladi va xizmatlarini. Endi samolyotga qimmat beratogandan ko'ra o'rtoqlar arzongina, shinamgina komfort mashinalarda bemalol yurishinglar mumkin. Sizlarning xizmatingizda Kia do'stlar, sizlarning xizmatingizda Captiva va yana bittasi o'rtoqlar Cobalt. Agarda biz ko'pchiligimiz deydigan bo'lsak, akalar, bundan tashqari 5-6 yana Kia Pia hamma mashinalarimizdan bor. Sizlarga iltimos, iloji boricha o'rtoqlar tezroq telefon qilinglar, joylar band bo'lyapti. Turgan nomerlarga telefon qilaverasizlar akalar. Mahmudjonning kanalidan telefon qilyapman desanglar akalar, skidkalarini qilib beradi. Mahmudjonman mana sizlar, bo'ldi. Aka kelaveringiz, bitta ko'rsatib qo'yaylik ichlarini. Bozoringiz bersin. Do'stlar, yana bitta. Monomidaki? Qani, kim bilan gaplashuvdim? Nexia 2. Do'stlar, stalnoy svetda. 2010. Kraskasi qanaqa akin? Kraskasi oldida bor. Oldida, usitiri, chusitiri. Yaxshi mustitiri? Almashmaganmi? Almashmagan do'stlar, 1.6 bez gidravlika, bez konditsioner, mashina mana sizlarga ko'rinishi. Qayerdagi mashina aka? Baliqchining mashinasi. Yurgani qancha? 400 soch. Motorda rasxodchi? Hadovoylarichi? Korobkalari? Motorda rasxod yo'q, hadovoylari yaxshi, korobkalari yaxshi o'rtoqlar mana. Noringa olib chiqdingizmi noringa? Yo'q. Primoy mashinaga kelyapsizda. Mana do'stlar, salonlarimiz prostoy salon, linonim polik, chexol, torpeda, ichki salon, orqa tomon, pataloglar hamda avtomashinaning stokarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bo'laveradi. Hamda avtomashinaning bu tomondan ochilmaydimi? Bo'ldi. Mana do'stlar, ko'rasizlar holati. Xudo xolasa dokumenti ham mashina aka. Dokumentlari ham yaxshi. Poli yaxshimi, poli orqa tomon? Ha, yaxshi. Ochiladimi? Ochingcha aka. Atpichat kelganda, hoj aka. Faqat sizni qo'lingiz o'qiydi ekan. Do'stlar, temir metan gaz balon va
Zapas balon, kuluç, 11. Bollar yaxshi ekan lekin. Yiliga nisbatan ortiqlar. Zapas balon ham yangidan ekan, haqiqatdan ham. Narxini qancha deyapsiz endi buni? Narxini 5000. 5000. O'zlari minib yurgan dehqondan 5000 ukam kamini qilib beramiz. Variantchi variant. Aka variant qancha bor? Bormi? 2000 puli borga. 3000 mi? 3.5 puli borga variantga akalar gaplashaveramiz telefon olaverasiz. Bir oshna og'ayni qildimi, bir do'stingizmi, o'zimizda qolsin do'st deb. Bermaganingiz necha pul bo'ldi endi bermaganingiz? 4.5 ga variant qildim. 4.5 variant. Nomerni ayting. 88. 88lik. 680. 19. 62. Do'stlar, faqat naqd oladiganlar o'rtoqlar, variantga ham oladiganlar telefon qilsin ukam, chiroyli qilib beraman deyapti. Mana egasidan dehqondan Nexus 2 turibdi bozorda. Yesichi aloqaga chiqinglar. Yesichi deydi-ku. Nechi yili? 2004. Akalar, ancha bo'ldi sariqdan chiqarmaganiga, Temboli Nexus 2 ni bitta chiqib qoldi. Ko'ringlar, xudo xolasa bugun yana chiqsa, yana qo'yaman. Sariqdan ham ko'p zakaz qiladi. Primoy Rossiyadan kelasiz, krani yorasiz. 1.6 2000 nechi dedingiz? 2009-chi. Kaltagichi. Kaltagi mana shu yerda bor, i orqa kapotda bor. Shpakirovka bormi? Yo'q. 20% xolos kerak. 20% xolos, do'stlar, mana ko'rinish. U Citroen-ning kim o'jaka? Aralashmagan. Motor, hadavoy karobkalarichi? Hamma yo'q, sport yo'q. Rasxodlari yo'q, do'stlar, ana sizlarga balonlarimiz. Yurgani qancha? Yurgani 490 ming. 490 ming yurgan akalar, mana suyaklari, linonim, polik. Eshiklar, holati, torpeda, bar, ichki salon, patolog ko'rinishlari. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Mana do'stlar, ko'ringlar holatini. Ichki salonlari bo'laveradi. Hatto avtomashinaning bu tomonidan ham ko'rinishi. Holati yaxshi. Qani orqasini bir ko'rib pe? Mana bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi. Ana do'stlar, orqa tomon ko'rinishi choklari, hamda bu tomondan ham ko'rinishi chok qismlari. Metallari temirmi? Temir. Shu turinchaga bitta polini ko'rsatib qo'ying. Do'stlar, bollari mana ko'rasizlar. Nech pul deyapsizlar narxi? 3700 juda kami bor. 3700 jinday kami bor. Variantchi? Variant yo'q, o'zi arzonmi? 3700 kami bor, akalar. Uchta atrofda bitam naqdga, aka. Nomeringizni aytib qo'ying. Bitmaydigan akalar. 3.5 ga. Ana bu yerda 88 lik. 990. 0555. 0555. Ukam bir 3.5 larga bitkizib yuboramiz deyapti. Taksiga akalar olib minib yuraverasizlar mana. Nexia 2. Haqiqatda Matiz puliga Nexia minaman degan bratlarga olib ketaveramiz akalar. 2010 kraskasi chi? 15% kraskasi bor, balonlarimiz 14, o'rtoqlar stalnoy svetda, Nexia 2. Yurgani qancha? 460. Yurgani 460 ming. 1.6 motorlarimiz. Citroen uzuniki mi aka? Uzuniki. Bu Citroenlarimiz o'ziniki, radiatorlar ham yangi ekan-a? Radiatorlar yangi o'rtoq. Mana, rasxod yo'q motorda. Hadavoylari joy-joyda. Bo'laveradi akalar. Karobkalari ham yaxshi. Qayerdagi mashina? Xo'jaobod. Xo'jaobod rayon. Dokument o'z nomingizda. O'zlari nomida, o'zlari haydab yurgan mashina o'rtoq, dehqonchilik mana. Salonlarimiz luks salon, stokalari, sideniya chexol, torpeda, magnitofon akalar hamda bu tomondan orqa tomon patolog, holati yaxshi. Xullas, ukam deyapti, dokument o'zim nomida, o'zim haydab yurgan mashina 5 dona demoqda. Shuncha mana yuvmasdan ham to'g'ri olib chiqib o'rgan akalar. Mana past tomon ko'rinishlari, krilarining holati. Va orqa tomondan temir, metan. Pollarini ukam deganlarga zapas balon, damkrat kuluch, kolodka, malotka hammasi mana shu yerda aka. Narx qancha aka? 54 jindi kami bor. 5400 kamini qilib beramiz. Variantchi? Variantlar yo'q, naqdga bog'liq. Faqat naqdga. Uyda qildimi? Mashinani qayna mancha beraman dedim mashinaga. Yo'q. Boshqa burchlar bormadim deb borib, qarab, ko'rib, aka mana qani. Yo'q, hali sog'lig'im. To'g'ri mashinaga kelibsiz-da? Bo'ldi aka, bir nechaga 46 ga berasiz? 51 larga berib yuboraman. 5 pastadachi? 5100 ga 5 pasta. Umid yo'qmi 5 pasta?
Yok. Nömerde aytın. 90'lı. 90'lı. 259-0327. 259-0327. Kraskasını kayırdı dediniz? Kirillada eşiği de var. Kirillada eşiği de var. Ona kadar strasyon yemez mi? Böyle ki. Bazar yüz versin. Sağ olun. Dostlar alakaya çıkıp op yete uğramız. Yengil yengil. Şu kiriloni yarımda bor dostlar. Kapot yangi qo'yilgan. Kapot yangi qo'yilgan, yili 2015, 1.6 luks konditsioner. Ko'raverasizlar. U Citroen'niki mi hoca aka? U Citroen'niki aka. Konditsionerlari bor, gazlar o'rnatilgan, benzinga yuradi, podravnik, madravnik, gidravlik, epidravlik hamma joyda mana Greenlander balonlari bilan. Dokument qanaqa buni? Dokument bez problem. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'g'i zo'r, bez rasxod. Yurgani qancha edi? 165 000 yurgan, hamma yo'g'i zo'r, bez rasxod do'stlar. Salonlarimizni ham ko'ryapsizlar, orqa tomonlari, patologlari, stokarni ham ko'ryapsizlar, o'rtoqlar holatini. Jiyan xullas hamma yo'g'iga behijolat deyapti. Olib minib yuradigan. Narxini qancha aytyapsiz endi buni? 6600 kelishamiz do'stlar. Hamda mana sizlarga bu tomondan temir metan holatlari aka salonni mana podarchin sumkalarigacha bor. Aptechka, aptechka. Oho, munda, bu nima, hoja aka? Soladiganmi? Dollarmasmi ish qilib? Va pollari. Do'stlar, mana pollarini ko'rinish. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi, barter. Moshinalar bo'lsa plus minusini gaplashib, holatini qarab kelishib barterini qilaveramiz ekan demoqda. Bo'laveradi. Bir oltini pastda telefon qilasizmi, qilmasizmi? Oltini pastda bitmaydi, usida bitadi ekan. Bo'ldi. Ajdaniya qilib beraversiz kerak endi, birar mingini bir hafta, ikki haftaga. Bo'ladi. Naqdga bir qanchaga beramiz buni? Bu ham sizdanmi? Yili nechchi buni? Do'stlar, Aveo Nexia 3 Ravon, yana nima deb qo'yardik buni? Xullas do'stlar, mana sizlarga holati. 2020 dedingizmi? Kraskasichi. Kraskasi toza. Yurganichi? 100 000. Yurgani 100 000, kraskasi toza do'stlar, mana ko'rilar holatini. Gaz ko'rmagan. Bir hafta bo'ldi qo'ydik. Ha, gazi ham bor ekan o'rtoqlar, bir hafta bo'ldi. Gap yo'q. Buni narxini qancha deyapsiz? Buni 10 000 sal o'tib beramiz aka. Mana sizlarga mashinani ko'rinish holati. Bo'laveradi, balonlarimizni ham ko'rinishi. Gap yo'q. Xullas o'rtoqlar, yili yangi, sizlarni vaqtingizlar doimiy boshqa mashinalarga o'taman aka. O'sha motor, o'sha motor, endi yili yangi bo'lgandan keyin buni kelishtirib beramiz-a, buni ham. Telefon nomeringizni ayting. 93. 93-li. 783. 510. Nexia 3 desiz mana aka. Nexia 2 desiz mana, ikkosini ham dokumentiga ham javob, yurish turishiga ham javob deyapti. Bozoringiz bersin akam. Nechchi yili? Nexia 1 96, tramblyor motor, kaltagichi. Kaltagi yo'q o'rtoqlar. Mana. Asujit bo'lgan. Aka charchamayapsizmi? O'layapsizmi? Tinchmisiz? Qandaysiz? Rahmat aka. Motor hadavolarimiz qanaqa aka? Aha. Dokumentchi dokument. Dokumentlarimiz zo'r o'rtoqlar. Generalni o'tkazib olish farqi yo'q ekan, chiqaveradi demoqda. Mana ko'ryapsizlar holatlarini. Gazda 100 tali hamda avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga ko'rinishi. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Ko'rlar, chiqib tushir joylari, linonan, ichki salon, chuqur, patolog, bu tomon ko'rinishi holati. Xo'p aka. Orqani bir ko'ramizmi, birat? Baraka bo'lsin. Xo'p aka. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Achalamsizlar? Polilariga so'rayman. Biz ham tomosha qilamiz sizni. Rahmat, boringizga shukr. Hech qanaqa xona. Qaysiga pul qilyapsizlar? Yili nechiga nech pul beryapsizlar? 25. Nech pul sanayapsiz? 56. Voh, zo'r ekan, bermaysizmi 56? Chakanamas pulmi? Do'stlar, salonlar mana ko'rdinglar. Holatlarini, ichki salon, patolog, stokarning ko'rinishi. Onlar, choklar. Narxi qancha? 28. 28 kam bor. Variantga berasiz. Bermaysizmi? Naqdga arzonroq beramiz. 25 pasta dangal bitan bitmaydimi? Bitmaydi. Telefon qilmay qo'yarsin. Bo'laveradi. Nomeringiz ayting aka. 99-li. 99. 909.
0060 akalar aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bo'ldi aka, hozir o'taman. Uni hamma olmaydi. Menga o'xshagan bitta ikkita haliga bir qiziqqan odam olmasa hamma olmaydi. Egasi keladi biz ham oldik. Nexia 2 olaman uni. Yo'q bo'lmasa deydi Nexia 3 olaman deydi. Picha qo'ssam. Yo'q, aka. Agar qolib qilsan ham sizga egasi kelguncha kutadi. Hamma ham Nexia 2 kerak deydi. Yo'q, aka, mingan ekan. Ha, mingan. Bering, bering. Yo'q, ro'mal aka sizga qoldi. Bering. Bu aka bir ko'ring. Yo'q, aka, toza pulni oling. Baraka topasiz. Baraka topaman. Juda baraka topasiz. Keyin aytasiz. Endi yarashmaydi, qo'ying. Endi sizga ham. Aka, men o'zimga qo'ydim. Ko'rishingizga yarashmayapti shuni talash. Asakaga borsiz. O'sha hokimjonni ham chaqiramiz, Hayotbekni ham chaqiramiz deb o'tirib bir mazza qilib o'tirib gaplashib olamiz. Bizda ham uka mana siz yuvasiz deb bolalar. Ha, aka savdo qilaman, mana deyaman. Ha, to'g'risiz. Og'zingiz to'ldirib baraka top aka deyvaring. Deyman, aka sizga qol deyapman, jon aka. Menga qarang. Yerganiga sotdim. Ertalab turasiz, zo'r savdo bo'ldi. Nima tushunchangiz? Roman aka deyapman, sizga qol deyapman. O'ying endi. Bir degan bo'lsa bitib berardim aka. Biz o'zimiz ijod o'tirib qolamiz aka. Ertalab eshitib turaylar. Yo'q, keling aka. Aka qulog'ingizni tikadigan narsa. Aka bitta gapirsam olasizmi siz ham? Men insonni gapini olaman. Bitta degan bo'lsa bitsin bu. Ha. Ikki o'yinarga yo'q pul arra. Xolang bering. Xolang bir o'rtasi gap olmasangiz bir o'rtasiga tushadigan. Dallol palla olmasmi? Yo'q, mana. Lekin mana ikki o'yinarga arra. Minar aka umidni olyapti. Bering barakan. O'zimiz o'zimiz kesgan emasmiz. Qancha deyapsiz? Ochaki 50 dollar ikki oynadi. Arra. Barakami? Mash odam. Bor, bor. Ha, bitta ekan, bo'lar ekan. Qullo bo'lsin aka o'yin. Rahmat. Qullo bo'lsin, qullo bo'lsin. Yaxshi kunlar ay mening. Nariga 56. 56. Keling, aytishdin. Monami? Ha. Do'stlar, mana o'zimizni hojakalar obunachilari opti 2005-5652. Tramblyor motor, konditsioner, manditsioner hamma yo'q bor aka mana. Qanaqa bu aka? Tozami? Benzin ekanmi? Benzin ekanmi? Mashkiz yo'lda bor ekan, ustida bor ekan. Qani bitta salonlarni ham ko'rsatib qo'y, hech kim sizminasin, brat. Yashang, yashang. Qullo bo'lsin ekan. Mana do'stlar, ko'raverasizlar. O'zimizni akalarimiz olibdi. Yurgani ham o'rtoqlar 116 ming orqa tomonlari ana holati. Xullas, chiroyli mashina. Uliga yarashadi ekan, shuna akam, qaranglar mana orqalarini ham go'zal qilib qo'yibdi. Qullo bo'lsin aka. To'ylarga mening yaxshi kunlarga. Mana aka. Bosinglar, sizlarga ham bo'lsin, bo'lsin. Do'stlar, kapot uchida 2012 mashetta bor ekan-a. Sons gibrid motor, bez konditsioner, ha, mayettami? Mana yerda o'rtoqlar, gidravlika, antipress, podravnik, gazlar o'rnatilgan 2012. Yurgani qancha? 259 000. Bugun yana soat 1 ga chiqadi aka, xudo xolasa. O'zingiz ko'rasizmi? Ha, yashang. Mana do'stlar, balonlarimizni ham ko'ryapsizlar, hamda avtomashinaning bu tomonidan ichki salonlarining ko'rinishi, linonim polik, sidinya chexol, barlar, torpeda, magnitofon, orqa tomon, patolog ko'rinishi, hamda avtomashinaning do'stlar, ko'rasizlar, stogari. Plexar tortilgan orqa tomonga. Aka, dokument qanaqa? Bo'laveradi. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q o'rtoqlar, zo'r. Mana sizlarga. Hoppa. Yon boshlardan ham ko'rsatib qo'y. Holatini akalar. Ha. Ko'rgan akalar. Nexia 2. Bosingiz gazini. Xo'p, do'stlar, orqa tomondan choklarimizni ko'rinishi hamda chap tomondan ko'rinishi, pollar ukam deganlarga zapas balon, kuluch, pol qismlari. Narxini qancha deyapsiz? 6000 kamini qilib beramiz. Variantga? Barterchi. Barter devo bo'lsa kelishaveramiz. Endi biror oyga ajdan ham ma'lum qo'yim deydigan bratlarga qo'yib berasiz. Internetga qarang. Nomeringiz ayting. 93-lik. 448. 448. 82-05. Aka, dangal 8.5 pas. Ey. Fu. 5.5 pasni vitamin demang. Yo'q, yo'q, teparoqdan. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqaveramiz akalar. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Ha? Nech bilan xatyapsiz? Kraskasi qanaqa? Bo'ldi, aka, rahmat. 99 4000 kami bor deyapti. Nomerini olmayman o'rtoqlar. Chunki ruxsat bermadi reklamaga. Polni kraska bo'lgan deyapti. Ana mashina. Sotilmadimi bu aka?
Yenge lafslam. Ali ham mashinalar kelyapti, o'rtoq. Mashina bozor to'lib ketgan. Voy, dot bo'lyapti xullas bu yer. Bozor turibdi. Xullas do'stlar, birinchi qism tugayapti. Andijonda mashina to'lib ketgan. Soat nechchi di? Soat 8:45, lekin mashina simidan ekan. Bugun bozorga chiqqanlar mazza qiladi. Chertib, chertib mashinalar to'ladilar. Qaranglar. Qaranglar akalar, o'z davleniya mosh ketadi meni, sababi bozor to'la mashina. Olib ketaverasizlar, gun gun gun, g'arz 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 mana akalar. Polni mashinalar turibdi men yetdim.